Assalomu alaykum yurtdoshlar. Tuproqqal'a tuman sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limi 2026-yil 6 oy davomida qilingan ishlar to'g'risida ma'lumot. Hozirgi kunda tuman sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limida sanitariya-epidemiologiya, laboratoriyalardan parazitologiya, bakteriologiya va murojaatlar bilan ishlash bo'limlari mavjud bo'lib, ularning 6 oy davomida qilingan ishlarni ko'rib chiqamiz. O'ta xavfli yuqumli kasalliklar bo'limi Tuproqqal'a tumani 2026-yilning o'tgan 6 oy davomida 15 nafar fuqarolarda hayvonlardan jarohatlanish holatlari qayd etilgan bo'lib, ularning 4 nafari 14 yoshgacha bo'lgan bolalar hisoblanadi. Jabrlangan fuqarolarning 6 nafari S toifadagi, ya'ni daydi itlardan, 5 nafari D toifadagi, ya'ni egasi ma'lum itlardan jabrlanganlar. Ushbu fuqarolarga o'z vaqtida antirabik yordam ko'rsatilgan. Shu bo'limning epidemiologiya bo'linmasida tumanda o'tkir yuqumli ichak kasalliklari bilan kasallangan fuqarolar 9 nafarni tashkil qiladi. Shulardan 2 nafari 14 yoshgacha bo'lgan bolalar hisoblanadi. Kasallik o'choqlarida tegishli profilaktik chora-tadbirlar o'tkazilgan. Tumandagi 2 nafar fuqaroda virusli gepatit A kasalliklari aniqlangan bo'lib, o'z vaqtida epidemiologik surishtiruvlar o'tkazilib, boshqa kerakli profilaktik chora-tadbirlar ham olib borilgan. Bundan tashqari tumandagi 4 nafar fuqaroda suvchechak, ya'ni virusli kasallik aniqlangan bo'lib, ularning barchasida kasallik o'choqlarida o'z vaqtida epidemiologik surishtiruv hamda boshqa kerakli profilaktik chora-tadbirlar, ya'ni qizamiq kasalligiga qarshi ham ommaviy emlash tadbirlari o'tkazilgan. 105 nafar fuqarolarda yuqori nafas yo'llari kasalliklari, ya'ni o'tkir respirator infeksiyalari aniqlangan va shulardan 15 nafarini 14 yoshgacha bo'lgan bolalar hisoblanadi. Sil kasalliklari bilan tumandagi 7 nafar fuqarolar ro'yxatga olingan bo'lib, shulardan 6 nafarda bukapilus ochiq formasida hisoblanadi. Trixoftiya kasalligi bilan 3 nafar fuqarolarda qo'tir kasalligi, 2 nafar fuqaroda zaxm kasalligi aniqlangan va tegishli profilaktik chora-tadbirlar amalga oshirildi hamda ambulator sharoitda davo muolajalari o'tkazilgan. Bo'limning immunoprofilaktika bo'linmasida 14 yoshgacha bo'lgan bolalarni boshqariluvchi infeksiyalarga qarshi 1212 nafari OPV, 142 nafari BSJ, 142 nafari gepatit B, 397 nafari AKDS, 1212 nafari AKDS, VGV va HIV, 521 nafari KPK, 1426 nafari qizamiq, 46 nafari va 1212 nafari rotavirusga qarshi, 1103 nafari pnevmokokka, 73 nafari VPC vaksinalar bilan emlash ishlari o'tkazilgan. Bo'limning parazitologiya bo'linmasida parazitar kasallikdan oldini olish maqsadida 2026-yilning 6 oyida davlat maktabgacha ta'lim muassasalarida, maktablarda, davolash profilaktika muassasalarida, ko'p tarmoqli markaziy poliklinikalarda, oilaviy shifoxonalarda va aholi o'rtasida 6 nafar seminar, 20 ta ma'ruza, 125 ta suhbatlar, tuman dehqon bozorida 11 ta radio eshittirishlar o'tkazilib, 509 ta eslatma tarqatildi. Epidemiologiya va sanitariya gigiyena bo'limi xodimlari bilan birgalikda davolash profilaktika muassasalari, ko'p tarmoqli markaziy poliklinikalar, oilaviy shifoxonalar, davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari, umumta'lim maktablarda sanitariya epidemiologik tekshiruvlarda qatnashib, parazitologiya tahlilgohida tekshirish uchun 352 ta surtma, 11 ta namuna tuproq, 15 ta namuna ichimlik suvidan va 2 ta namuna oqova suvidan olib laboratoriyaga olib kelingan va tekshirish ishlari o'tkazilgan. 2026-yilning 6 oyi davomida aniqlangan 622 ta enterobioz va 1 ta askaridoz o'choqlarida epidemiologik surishtiruv ishlari o'tkazilgan. Tumanda leishmaniyoz kasalligining kelib chiqishi va tarqalishini oldini olish maqsadida yillik reja asosida 45 gektar maydonda kalamush inlarini deratizatsiya ishlari o'tkazilgan. Bundan tashqari 28 ming metr kvadrat maydonda dezinfeksiya tadbirlari, 4 gektar suv havzalarida dezinfeksiya chora-tadbirlari o'tkazilgan.
Shu bo'limning davolash profilaktika muassasalari bo'yicha ishlarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, 2026-yilning 6 oyi davomida 15 ta tekshiruv o'tkazildi. Shundan 13 tasida jarima qo'llanilgan. Shundan 7 ta holatda 53-modda bo'yicha, 6 ta holatda 54.2 modda bo'yicha jarimalar qo'llanilgan. Ish faoliyati tugatilgan obyektlar soni bitta, ishdan chetlatilgan xodimlar esa 2 nafarni tashkil qiladi. Bo'limning dezinfeksiya bo'linmasi tomonidan 2026-yilning o'tgan 6 oy davomida tumanda yuqumli kasalliklarning kelib chiqishi, tarqalishini oldini olish maqsadida yangicha mahallabay ishlash dasturi orqali tumandagi barcha umumiy ovqatlanish shoxobchalarida, umumta'lim maktablarida, maktabgacha ta'lim tashkilotlarida 1402 ta xonadonda, 8 ta masjidlarda, 15 nafar ijtimoiy himoyaga muhtoj oila xonadonlarida profilaktik dezinfeksiya tadbirlari o'tkazilgan. Bundan tashqari 3 nafar ko'tir kasalligi bilan kasallangan fuqarolarning uylarida, 3 nafar trixoftiya kasalligi bilan kasallangan fuqarolarning uylarida, 5 nafar sil kasalligi bilan kasallangan fuqarolarning uylarida, 1 nafar A22 kasallangan fuqaroning uyida, 2 nafar skarlatina kasalligi bilan kasallangan fuqarolarning uylarida, 4 nafar suvchechak bilan kasallangan fuqarolarning uylarida kasallikning tarqalib ketishini oldini olish maqsadida joriy va yakunlovchi dezinfeksiya tadbirlari o'tkazilgan. Bo'limning bakteriologiya laboratoriyasida joriy yilning 6 oyi mobaynida jami 3837 ta bakteriologik tahlillar o'tkazilgan bo'lib, shundan 285 tasi musbat natija qayd qilingan. Profilaktika maqsadida 1211 ta tahlil o'tkazilgan bo'lib, musbat natija qayd etilmagan. Shuningdek, epid ko'rsatma bo'yicha 30 ta tahlillar o'tkazilgan. Sanitariya bakteriologiya tahlillar 2311 tani tashkil qiladi. Ulardan 139 tasi musbat natija hisoblanadi. Bo'limning sanitariya gigiyena bo'linmasida Tuproqqal'a tumanida dislokatsiya bo'yicha obyektlar soni 538 ta bo'lib, shulardan 67 tasida tekshirish ishlari o'tkazildi. Shulardan 21 tasi umumiy ovqatlanish korxonasi, bittasi dehqon bozor, budjet obyektlar 37 ta, 4 ta xususiy davolash profilaktika muassasalari, budjet obyektlar 8 ta bo'lib, solingan jarimalar soni ham 8 tani tashkil qiladi. Jarima miqdori 43.260.000 so'm, kommunal gigiyena obyektlari esa 113 ta, tekshirish 2 tasida tekshirish o'tkazilgan, bitta xususiy obyektlarda tekshiruvlar o'tkazilgan. Solingan jarimalar 8.240.000 so'mni tashkil qiladi. Undirilgan esa 4.120.000 so'm. Bolalar va o'smirlar obyektlarida umumiy hisobda 74 ta tekshirish o'tkazilgan va ularning 23 tasida maktablarda jarimalar qo'llanilgan. Umumiy jarima miqdori 32.960.000 so'mni tashkil qiladi. Shundan undirilgan jarimalar soni 10.094.000 so'm hisoblanadi. Tadbirkorlik subyektlarida 28 ta tekshirish ishlari o'tkazilgan va sudga yuborilgan ma'muriy hujjatlar soni 26 ta hisoblanadi. 2026-yilning 6 oyi davomida 37 ta tekshiruv o'tkazildi. Shundan 26 tasida jarima qo'llanilgan, 19 ta holatda 53-modda, 7 ta holatda 54.2 modda qo'llanilgan. Ish faoliyati tugatilgan obyektlar soni bitta, ishdan chetlashgan xodimlar soni 2 nafarni tashkil qiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.